Qurbon hayitga qurbonlik qilamiz deb qo'yga o'rganib chiqibmiz-da, u. Qo'ylar uncha qimmatlab ketdi, u. Qo'ysizlik davrida yashayapmiz biz. Anomal qo'ysizlik davrimi hozir? Onasini emsin, biz mo'ljallagan pulga chimchimi, mitchami beryapti. Kaptar so'yib turmasa bo'ldi deyapman. Yomon qimmat bo'lib ketdi. Hamma oshnamni to'plab sotib yuborsam, ichida bitta bo'zaklari ham bor. Zo'r ketamikin deyapman-da. Zotdor hech kimga foydasi yo'q. Faqat yeb yotgan, rosa semirganlari bor-da. Necha pul mana qo'y desam, 6 million deydi. Egasi kerak emas, bitta o'zini olamiz desam, yo'q, egasiz o'zi 6 million deyapti. Bu qimmat u aka, bir ot go'shti chiqami ichidan desam, uka olmasangiz boring, asabni buzmang, buni odamlar so'yib tarqatadi, odamlar yeb qorni to'yib duo qiladi deyapti. U fevralgacha qornimiz ochmaydimi u 6 millionlik qo'yni yesak? Yo, o'lgunimcha duo qil, qassoblar ham yarim puliga so'yaman deyapti. U puliga odam o'ldirishni zakaz qilsa bo'ladi-yu.